Qaytish yo'q. Yo'q. Hozir shunday borib, bitta otib tashlayman hammasini. Otamiz. Qo'rqishmagin, tushunishdingmi? Gap. O'lsa o'lib ketaver, otib tashlaysan. Bo'ldi, otamiz. Ketishdan oldin mana shu muzikani eshitib olaylik, настроение ni ko'tarib olaylik. Короче, men shunday boraman. Ha. Shuni olib chiqib endi uraman deganimda, sen yonboshdan o'tib turib biqiniga solasan, tushundingmi? Yorib yuboraman. Yorib yuborgin, tushundingmi? Yoraman. Ketishdan oldin bu muzikani eshitib olaylik, Qo'y, давай. maza qilaylik. Kecha shunday borib, yaxshilikcha gaplashib olaylik desam, akasini aytib ketdi, прикинь. Мужик mish yana. O, baqildi. Keyin uni qo'y, muzikani qo'y. Ha, да, yo'q, ketishdan oldin bir eshitaylik. Dunyoda sarson sarson, qadrim ham arzon arzon, xo'rligim onamga aytmang. Borib urishib, chochini yulib, tirnog'ini sindirib, undan ko'ra yozora qolaylik. Да, yozib yuboraylik. Да, yoz. Chay, yoqar. Yondirar.